Shu o'g'ilchani og'ziga bir yaxshilab tupurib bersangiz, sizga o'xshab bir katta lavozimda ishlarmidi, Erali Tursunovich? Qanday bo'larkan endi? Bexijolat, siz xijolat bo'lmang. Mayli bir chetroqqa o'taylikchi. Bo'ldi, rahmat ustoz. Qanday bo'ldi o'g'lim? Zo'r dada, qaymog'idek ketdi. Молодец. Rahmat Erali Tursunovich. Ustoz rahmat. Bo'laman. Dada, men bilmagandim. Bo'laman. Yo. Rezultat qanday bo'ldi endi? Zo'r bo'ldi. Siz tuflagandan keyin o'g'lim katta lavozimga ishga kirdi. Haydi, men tuflagandan keyin shunday bo'ladi-da. Dard bo'ladi, balo bo'ladi. Pora bilan ushaldi o'g'lim. Qanaqa tuflagan deysiz? Sal qish tuflabman-da unda. Hayot meni yosh deb o'ylaman, bilaman, ko'rganman dardu hamallamu tashvish. Yosh ko'radigan kun ham bor ekan-ku. Bolam. Dada, Nega hayot berildi, bo'lmasa agar hamma bir-biriga to'sin. yur tuflatishga zo'r odam topdim, yur. Qayerga yana? Yur, zo'r odam topdim. Assalomu alaykum, janob Rasulov. Va alaykum assalom. Ustoz, assalomu alaykum. Janob Rasulov, shu o'g'ilchani og'ziga bitta moshni qilib tuflab bering. Sizga o'xshagan qo'shiqchi bo'lsin. Qalay bo'larkan endi og'iz turish sal noto'g'ri emasmi? Yo, chotki bo'ladi, sizniki chotki bo'ladi. Bo'ldi. Bo'lmasam Moshina tuflaysiz? Ha, ko'chada tuflamaymiz-ku, mashinada tuflaymiz. Tuflang. Harakatdan to'xtamayman, otajon. Zo'rlaridan zo'r bo'laman, otajon. Bir man bo'lmaysiz, bolajon. Bo'laman. Bo'lmaysan, jansaron. Ukajon, shu o'g'limni og'izchasiga bitta tuflab bering. Sizga o'xshab ingliz tilini o'rganib, bir o'qishga kirib ketsin, ha? Aka, bizda Cambridge o'quv markazimizda og'izga tuflanmaydi. Lekin ingliz tilini mukammal o'rgatamiz. Sababi bizda dars jarayonlari va imtihonlar xalqaro Buyuk Britaniya tizimi asosida yo'lga qo'yilgan. Bizni sertifikat bilan Singapurskiy, Turin, PDP va boshqa universitetlarga ingliz tili imtihonlarisiz qabul qilinadi. Zo'r-ku. Mana dada, og'ziga tuflamasdan ham odam bo'lsa bo'lar ekan-ku. Bola ishim bor edi. Rahmat. Ahad qayo? Bitta. Nima bitta? Bitta. Ya bitta tuflataylik, zo'r bo'ladi. Yur. Yo. Uniki ham tabarruk. Yo.